Tez kunlarda yurtimizda yangi yil bayrami nishonlanadi. Afsuski bayram arafasida pirotexnika vositalari sabab ko'plab oilalarda yangi yil ko'ngilsizliklar bilan qarshi olinadi. Shu sababli ham har yili huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan olib borilgan tadbirlar natijasida ko'plab pirotexnika vositalarining noqonuniy muomalasi bilan bog'liq holatlar bartaraf etiladi. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 185.1 moddasiga ko'ra pirotexnika buyumlarini qonunga xilof ravishda ishlab chiqarish, tayyorlash, saqlash, tashish, jo'natish, ulardan foydalanish, xuddi shuningdek ularni qonunga xilof ravishda O'zbekiston Respublikasiga olib kirish yoki o'tkazish bazaviy hisoblash miqdorining 5 baravaridan 20 baravarigacha miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Jinoyat kodeksining 250.1 moddasiga ko'ra pirotexnika vositalarining qonuniy muomalasi odamlar o'limiga, boshqacha og'ir oqibatlarning kelib chiqishiga sabab bo'lsa, 8 yildan 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Shunday ekan, yangi yilni yaxshi kayfiyatda kutib oling. Farzandlaringizni bu kabi holatlarni sodir etishga, pirotexnika vositalari oqibatida zarar ko'rishiga yo'l qo'ymang.